Assalomu alaykum. Siz ham Xitoydan zakaz qilishga ikkilanib, zakazlarim o'z vaqtida kelarmikin, sifatli kelarmikin, arzon kargo topa olarmikin degan savollar ikkilantirib turgan bo'lsa, kommentariyaga plyus belgisini qoldiring. Ayol qizlar uchun o'zimni Xitoydan zakaz qilish kursimni taklif qilaman. Pinduoduo ilovasini o'rgataman. Darslar har biringiz bilan alohida individual savollaringizga javob berib olib boriladi. Va kargoyimiz 1 kilogrammi $6dan hisoblanadigan kargo xizmatlarini taklif qilaman. Uyingizgacha, Toshkent shahrida yashasangiz, uyingizgacha bepulga yetkazib berishadi. Agar viloyatda bo'lsangiz, pochtagacha bepulga yetkazib beriladi. Har bir sir sinoatigacha, oxirigacha noldan boshlab qo'lingizga olguningizcha o'rgataman inshaalloh biiznillah. Shuning uchun ikkilanmasdan kommentariyaga agar siz ham qiziqsangiz, plyus belgisini qoldiring. Va siz ham Xitoydan arzon narxlarda o'zingiz uchun zakazlar qilishingiz mumkin. Ko'p o'quvchilarimni aktivlari bor, ular bilan tanishishingiz mumkin.